Assalomu alaykum do'stlar, hurmatli obunachilar. Biz Xidir shahamiz. Sadaqa topamiz. Onalarimiz shukrona kuniga tabiiy gullar va bravo to'plaridan shirinlik olib kelganmiz. Hozir chiroyli qilib qo'shiqlar bilan tabriklab sadaqa topamizni o'z tilaklarimizni yetkazib qo'yamiz. Mening aziz umidvorim, ko'zimning nuri onamdir, suyanganimdir umarım. Ko'zimning nuri onamdir, menga oltin zar kerakmas, menga dunyolar kerakmas, menga onam bo'lsa bas. Assalomu alaykum. Rahmat. Sadaqa topamizni onalari siz bo'lasiz onajon. Shukrona kuningiz muborak bo'lsin. Uning sog' bo'lsin. Rahmat. Jannatim onam bilan bo'ladi. Rahmat. Allohga farzand farzand. Rahmat, rahmat bolam. Rahmat bolam. Onajon, to'rtga o'zingizni rasmingizni qo'ydirgan. Devoringiz bilan. Rahmat. Ustiga jannatim onam deb yozdirib, rahmat. Mehmonlar bilan baham ko'rib qaytib, berishman. Rahmat bolam. Rahmat, tanjonilar sog' bo'lsin. Bolalarim ham tanjonlari sog', umrlari uzoq, ruhlari ulug'. Topgan tutganlariga fayz baraka bersin Allohim. Topgan tutganlari bundan da ziyoda bo'lsin. Hamma bolalarim qo'shilganlari bilan qo'sha qarsin. Umrlari uzoq bo'lsin, ruhlari ulug' bo'lsin, martabalarini Alloh baland qilsin. Hamisha hamisha Allohim. Turpog'i sog' oltin bo'lsin, oltin boshlari hamisha omon bo'lsin bolalarim. Allohim. Sağ olun. Anamın yanına sağlığımız var. Bizim şu kızın sınavına kabul kovalarız. Apı tahtı alsın. Rahmet. Rahmet. Telefonunuz için. Tepip tepip takıp yürgen nasip kısım. Rahmet. Anacan, bu çay namazımız. Beş mahal namazı örgütlerim. Usta çay namazı olsun. Beş Rahmet bollarım. Onajon bizi YouTube ijtimoiy tarmog'ida loyihamiz bor, davlatim otam jannatim onam degan. YouTube kanalimiz 2 yildan beri faoliyat ko'rsatib keladi. 10 ming obunachi yetgani munosabati bilan bu yil bugun onalarga, ayollarga gul tarqatdik. Rahmat. Shu gullarni olib kelganmiz, shu mehmonlarga ham bir tarqatib qo'ysak, mana shu. Rahmat, bering, hammasiga bering. Rahmat. Kattalardan boshlab. Ayolga ham olib qo'ying. Qo'shqin. Har bir boram qo'shilganlari bilan qo'sha qarsin. Mana yosh qizlarimni Allohim baxti iqbolini bersin. O'qishlarga kirsin. Imonlik, insoblik qizlar bo'lsin. Har biriga omad, avri bersin. Shu safarda yurgan o'g'limni ham Azbekdi ham tanjonlari sog' bo'lsin, umrlari uzoq bo'lsin. Ashi bolam ham baxtlarini bersin. Habishi ko'plarda qatorida hammalarim. Meni bolalarimni ashi begona yurtda hamma yurganlardi. Musofir yurtda yurtgan bandalar barcha o'g'il qizdi. Har birini Allohim omatini bersin, avri bersin, uzun umr ulug' rislar bersin. Ashellarda Allohim topganlariga fayz baraka bersin amin. Ajoyib bo'lgan. Bu gulimiz qiz zobida. Bunisi men. Xo'p, rahmat bolam, rahmat bolam, rahmat bolam, rahmat bolam. Qiziz. Qo'shiqlari bor zakaz qilgan. Aytib beramiz sizlar uchun faqat o'tirib olasizlar. Onajon, qizingizga aytolmayotgan so'zlarni iloji boricha qo'shiq qilib aytib berish harakat qilamiz. Shu qizingiz nomidan qabul qilamiz siz uchun. Onam kasal men demay, bolam kasal men demay, holi yomon men demay, ado bo'laman. Jonim jahonim mening, gulu rayhonim mening,
solib boryapman demay tamam bo'laman. Rahmat bolalar. Ko'zlaring nurisiz. Rahmat bolalar. Siz qalbimning durisiz. Onam aro mehrda. Onalar mashhurisiz. Siz bor hayot boshqacha. Bunday yashash boshqacha. Siz duolar qilsangiz omad kular boshqacha. Rahmat bolalar. Onam kasal men demay, bolam kasal men demay, hola yomon men demay, aro bo'laman. Jonu jahonim mening, yuraim qonim mening, so'lib boryapman demay, shamolman. Dünya bir yan, siz bir yan, men uchun bo'lgan giryon. Baxtli durman yonimda, onam bo'lsangiz har on. Ona jonim, jon onam, mehrlarga boy onam. Men uchun bu dunyoda, sizda kas yo'q onam. Onam kasal men demay, bolam kasal men demay, hola yomon men demay, ado bo'laman. Onam kasal men demay. Açıldı, bu yerlerge kelip aklım kuyuldu. Sizni bilip bilmay rencitken bulsam, keçirin onacan mendek farzandım. Mehribonim har kun sizni uylayman. Rasmingizge karab sıra toymayman. Sizni endi hiç kaçan hafa kılmayman. Keçirin onacan mendek farzandım. Ertaga oyligim chiqib qolarkan, ro'zg'ordan 3-4 so'm ortib qolarkan, ortib qolgan pulga zo'r ko'ylak oling, o'ylanmay ishlating unutarkan. Rahmat. Ayog'ingiz og'rib qolmasin ona, belingiz titrab tolmasin ona. Ertaga uraga bormoqlik uchun o'zingiz nasrang, asrang jon ona. Boshingiz og'rib qolmasin ona, qulingiz quvvatdan qolmasin ona. Ertaga hojiga bormoqlik uchun o'zingiz nasrang, asrang jon ona. Hech qanday ish qilmang ayting kelinga, opamga, singlimga yoki o'zimga. Iltimos bir marta kiring so'zimga, o'zingizni asrang, asrang jon ona. Ertaga oyligim chiqib qolarkan, ro'zg'ordan 3-4 so'm ortib qolarkan, ortib qolgan pulga zo'r ko'ylak oling, o'ylanmay ishlating. Ayog'ingiz og'rib qolmasin ona, belingiz titrab tolmasin ona. Ertaga umraga bormoqlik uchun o'zingizni asrang, asrang jon ona. Boshingiz og'rib qolmasin ona, qo'lingiz quvvatdan qolmasin ona. Ertaga hojiga bormoqlik uchun o'zingizni asrang, asrang jon ona. Qo'l cho'zdi g'amga botganimda, har to'shakmas tosh to'shakda yotganimda. Bu hayotning azobini totganimda,
sizden bölek kimim var ey yakınlar. Aka, üke, aziz, opa, singillerim. Jigar kadri jigaringni ezar ekan. Uzoq ketsang birov umid uzar ekan. Qadring uchun qadrdoning sezar ekan. Sizdan bo'lak kimim bor ey yaqinlarim. Aka, uka, aziz, opa, singillarim. O'kishdan ham sog'inch yomon bo'lar ekan. Tig'tigmasdan yuraging qon to'lar ekan. O'kishdan ham sog'inch yomon bo'lar ekan. Tig'tigmasdan yuraging qon to'lar ekan. Yaxshi kunda hamma yo'qlab kelar ekan. Sizdan bo'lak kimim bor ey yaqinlarim. Aka, uka, aziz, opa, singillarim. Deydilar ki azizlarim mehr kuzda. Dil intizor ekan har dam shirin so'zga. Umidlar qo'shiq yozdi munis sizga. Sizdan bo'lak kimim bor ey yaqinlarim. Aka, uka, aziz, opa, singillarim. Aka, uka, aziz, opa, singillarim. Umrilar uzoq bo'lsin, rizqilar ulug' bo'lsin, martabalar Alloh balat qilsin. Ishinglarga hamisha rivoj bersin. Hamisha topgan tutganlaringlarga fayz va baraka bersin Allohim. Sizlar meni yo'qlabsizlar, sizlarni Alloh yo'qlasin. Allohim, ishinglarga hamisha barzavon bo'lib ishlar. Ishinglarning rivojini bersin. Umrilar uzoq bo'lsin, rizqilar ulug' bo'lsin, martabalar Alloh balat qilsin. Hamisha ham roza. İşiler devam etsin. Men o'xshaganlar yo'qlaringlar. Assalomu alaykum opa. Tabriklab qo'yayman opa yana bir bor. Rahmat, jonlaringiz sog' bo'lsin. Rahmat, umrlaringiz sog' bo'lsin. Hamma meni topganlaringga Alloh fayzi baraka bersin. Hamma ko'chilganlaring bilan ko'sha qariging bolalaringning kamolini ko'rgin har biring. Allohim rahmat, rahmat bolalarim. Sizlar meni yo'qlabsizlar, sizlarni Alloh yo'qlasin. Rahmat. Rahmat, rahmat, rahmat. Jannat guli ufurmoqda poylaridan. O'psam deyman qadoq bosgan joylaridan. Bizni duo qilib sira charchamagan. Bir bor oqsam deyman duo soylaridan. Duolar ijobat ham ibodatdir. Ota-ona men uchun bir omonatdir. Bolam deb har tunda uyqu bilmaydilar. Ko'cha kuyda yursam ko'zin yummaydilar. Har daqiqa, har nafasda men uchun oh, yaratgandan omad so'rab tinmaydilar. Duolari ijobat ham ibodatdir. Ota-onam men uchun bir omonatdir. Boshga quyosh tushib oftob yo'qlaganda, dushmanlari g'ibat, bo'xton to'plaganda, hatto ko'z yosh to'kib duo qilar tinmay, armon degan shum tuyg'u dil bog'laganda, duolari ijobat ham omonatdir. Ota-onam men uchun bir omonatdir.